Aziz yurttaşlar, aziz vatandaşlar, hurmatli dindaşlar, barchangizga hayit ayyomlarim muborak bo'lsin. Id Ramazon oyining mana shunday bir ayyomlariga ham yetib kelyapmiz. Umringizlar uzoq bo'lsin. Musulmonlarning ikkita katta bayrami bor. Ramazon hayiti va qurbon hayitlari. Odamlar qalbi ravshanlashib, qalban tozalanib, yaratganga shukrona keltiradigan ayyom. Yurtdoshlar, bolaligimizda mana shu bayramni qandaydir kutardik. Kezi kelganda qandaydir qo'rqib nishonlagan paytlarimiz bo'lgan. Xudoga shukr. Yurtimiz mustaqil bo'lgan. Hozir har bitta xonadonda bu hayit ayyomini xursandchilik bilan kutib olishadi. Bir-birlarini tabriklashadi odamlar. Gina, pudrat, har xil g'ashliklarni unutishadi. Bir-birlardan kechirim so'rashadi, bir-birlarini eslashadi, bir-birlari bilan didorlashadi, oqibat qilishadi. Topay desang muruvvat oqibat qil, oqibat ko'rmay desang uqubat oqibat qil, oqibat. Birov malin talashma, qilma nozu karashma. Musulmonsan, adashma. Oqibat qil, oqibat. Ilohim, adashganlardan bo'lib qolmaylik. Haqiqiy bir to'g'ri yo'lda yuradigan yaxshi insonlardan bo'laylik. Xudoyimdan ko'pchilik sabr so'raydi. Sabr bergin. Shu narsaga ehtiyot bo'lishimiz kerak baribir. Chunki sabr so'rasangiz, unga yarasha dard ham berishi mumkin. Shuning uchun kelinglar azizlar, hammamiz yaratgandan ofiyat so'raylik. Ya'ni yaxshilik so'raylik. Alloh yaxshilik ato etsin. Qayerda bo'lsak ham yaxshilik ato etsin. O'sha yaxshilikka rozi bo'ladigan bandalardan bo'lish hammamizga nasib qilsin. Yomon yashayapman deyaversangiz, Allohning qari kelib, bu banda yomon yashaganlarni ko'rmabdi deb yomon yashatish mumkin. Yaxshi niyat qiling. Yaxshi yashayapman. Alhamdulillah, boringa shukr, berganingga shukr. Yaxshi yashayapman deyaveringda. Alloh mehribon. Bu banda yo shuncha qiynalsa ham yaxshi yashayapman deydi. Yaxshi yashaganlarni ko'rmaganda deb yaxshi yashatib qo'ysa ajab emas. Aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, biz mustaqil O'zbekistonda mana qancha yaxshi kunlarni ko'ryapmiz shu kunlargacha. Kelinglar, yaxshi niyatlar qilaylik. Oldimizda katta bir davr, bir tarixiy voqeasi. Qonunimiz bir o'zgaradigan, kelajakka bir mehr ko'z bilan qaraydigan arafalarda turibmiz. Zavq, shavq bilan yashaydigan davrlar kelyapti. Referendum. O'zbekiston, yangi O'zbekiston uchun yangi bosh qomus qabul qilinyapti. Ana shunday kunlarda yaxshi niyat qilaylik. Shu kunlargacha yaxshi kunlarni ko'rdik. Endi bundan keyin o'sha ko'rgan yaxshi kunlarimizdan da yaxshi kunlar ko'rib yashash, aziz yurtdoshlar, siz u bizga nasib qilsin. Hayit ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Ro'za-i Ramazonlar muborak bo'lsin.